Uchar ketmonlar. O'zbekiston bo'ylab haqiqiy as usta. Nechi pul aka? Заказ bilan ketmanlar. Ayollar bor, 75 mingdan, kattalari 120 mingdan заказ bilan. Ha? Shular yerda ham qaytavermaydi. Teshalarimizchi? Shular 75 ming. Qayerdiki bu? Xo'janiki, Nog'or. Xo'janiki, mana aka. O, Ko'rdingizmi? Kechikib ketdi. mana bu sinov garantiya. Ayollarniki shu. Ayollarga Yerda ham baquvvat. qaytmaydi. Kalyonida bular ha? Magnit degan Rossiyani materiallari Ha. Yana nimalarimiz bor? Teshalar. Ular deb o'zimiz tayinlaymiz. Ajoyib. Tabgirlar bor. Abdullah hamma yoq bor. Va O'g'illarimizga. Mana ular mola ketmanlari, mana tanishtirgan, agasidirgan, mana ular qoratog' solib, ular zavodskiy original napatkilar. Xolos hammasi bor. Telefon nomerlar kommentariyaga qo'yib qo'yiladi.